Faridaxon onamni 57 bahorlar bilan qutlashlik uchun ayni daqiqalarda 3 tumanlik 3 mozor degan joyga keldim. Farzandlar Rasuljon aka, Zarifaxon, Dilnozaxon, Umidaxon qizlari, kelinlari, Madinaxon opalarining nomlaridan quvonch ulashamiz. Bugun surpriz ichida yana surprizimiz bor. Yiroqlashmay turasizlar videodan. Zo'r bitta surpriz qilaman bugun mana shu xonadonga ko'ramiz. Assalomu alaykum onajon. Assalomu alaykum ona. Bugun bir mehribonani ko'raman deb kelsam, 3ta yuzlardan nur yog'ib turgan onajonlarni ko'rishligini nasib qildi. Bugun qanday ekan xonadoningizda? To'y bugun mana bolalarim hammasi to'planishib. 18 bahorga kirgan onani quvonchiga quvonchlashmoqchi bo'lishdi. Ha. Qalbingiz 18 yoshda edi. Ona baribir, to'g'rimi? Bugun sizni yaxshi ko'radigan juda ham ko'p insonlar bor. Shular sabab sizni xonadoningizga kelib, sizning mehribon onaga quvonchlashishlik nasib qildi. Onajon, hozirgi ayni damdagi eng baxtli ona kim? Kim? Albatta kim? Siz. To'g'rimi? Faridaxon ona, bugun sizni Rasuljon akamiz, Zarifaxon opamiz, Dilnozaxon opamiz, Umidaxon, hamma yaqinlaringiz, Madinaxon opamizning nomlaridan sizdek mehribon onani ko'ngillariga ozginagina quvonch ulashishlik uchun ayni bu fursatlarda xonadoningizga keldim. Menimcha bundan ortiq baxt yo'q ona uchun, ha? Tinchlar sog' bo'lsin, hammalarning umri uzoq bo'lsin. Yuzlarga kirib yursin hammasi. Ishlab tinmay qaro mehnatda hech narsadan qilmadilar kam. Kechib dunyo lazzatlaridan 57 da tinmagan onam.
yangi kiyim olib kiymagan bolam derdi nima qilsa ham. Sochlarini qorosi asta sekin qolmagan 57 da tinmagan onam. Bo'ston qilay shu cho'limni deb hech o'ziga bermadilar orom. Odam qilay deb shu farzandlarimni deb 57 da tinmagan onam. Birovga hech yomonligi yo'q. Egri yo'lga bosmagan qadam, nolimagan sira hayotdan 57 da tinmagan onam. Yuzlarda ham tinmang. O'zbekim onalariga tinishligi yarashmaydi-da. Faqat mana shuni o'ynab kulishlik yarashadi. 57 da ham farzandlaringiz mana shunday baxtlarda quvonib yuring onajon. Hammalarni bugun qarang, hozir yuragidan so'zini chiqazoray deb tirishibdi. Bu niyatlarni eshitamiz. Avval onalarimning niyatlarini eshitmoqchiman. Bular kim? Ammalarda qaysingiz? Ammalaringiz. Ammalarimiz. Akalarim, ammalari. Ona niyatlaringiz. Maşı Feride Han'ı bugünkü tavallı günü bilen mübarek batı tamam. Burası yani biz yekilinmez. Biz beş dakız bozak, altıncısı bu. Biz hiç koçan kilin deyip kabul kımıganımız. Bu otonamın duasını ogan, bana şu martebelege, bana şu bahtlege dua sebeple erişti. Bundan bakıgen Huday ümrü ziyade bulsun, köp günü ümürlerini görsün. Mana o'g'lini ham bittagina o'g'li bor, umri uzun bo'lsin, qo'shgani bilan qo'sha qayrilsin. Mana ota-onasiga juda ham chiroyli mehr beradi. Hamma farzandi baxtli. Qizlari ham tushgan joyida juda ham baxtli yashadi. Hamma farzandlari ham qo'shgani bilan qo'sha qayrilib baxtli bo'lsin. O'ziga o'shqab, qarigandagi baxt ko'p-ko'p ko'rsin farzandlari ham. Endi aytmoqchi edim. Nima deydi? Onam yoshliklarda assalomu alaykum juda ko'p aytgan ekanlar-da. Ko'chadan o'tganimizda bir yosh ulug' insonga assalomu alaykum desang, albatta va alaykum assalom degan javobni qaytarishadi. Ona qarangki, onam o'zlari aytibdi, ko'p duoni olgan degan inson deyaptilar. Mehrni ko'p bergansiz. Biz mehrni assalomu alaykum deymiz. Bugun esa va alaykum assalomni qarang qanaqa chiroyliligini. Umringiz davomida bu so'zni qayta-qayta eshitishdan charchamang. Charchamang. Mehr bergan inson albatta mehr oladi. Onam o'zlar tillar bilan aytib turibdilar. Sizdan qanchalik roziliklarni. Umringiz sog' bo'lsin. Ona sizning ham niyatlaringiz. Mana shularning gaplarini hammasini to'g'ri deb, shularning tilaklariga qo'shilib, ukamlarning yuz yoshlari menam ham sizga shularni Alloh odam qilar. Ilohim. Umrlari uzoq bo'lsin, rizqlari baland bo'lsin. Eri xotin qo'sha qayrilsin. Bolalari ham hammasi qo'sha qayrilsin, qo'sha qayrilib. Hiçam dağını kuysatmıyorsun. Şöyle hüzününü kuru yürüyüşlüğünü nesip kusurdu. İlahim, İlahim. Her gün onları onlara gelip bana şuna yaşlı niyetlerine yetişsem fakat yaşar yapmam. Özüm bir koşup ona da ne yapayım yaşarsın diye yapmam. Ona da onu da kalkılarsa. Deki ki 57 yokuşamayız. Bu köngül kötü üçün emez. Rost söz ne yapayım. Farzantla yakışı da. Şunun için siz yaşlısınız. En katta bir yerde opam ha. Ha opam. Korongu basma. Niyatlaringiz. Mamo. Abamlarning umrlari uzoq bo'lsin. Hamisha baxtimizga sog' salomat bo'lib, yana xojona bo'lib yurishlarini tilab qolamiz. Bizning nomimiz, hammamizning nomimizda. Yana bir surpriz bor. Ye, qabul qilib olsinlar. Yana surpriz, bitta qarsak cholaylik. Qani, biz musiqalarni qo'yib olamiz. Onajon kampilik ekan. Yuzga kirganingizda ham mana shaqincha ona taqib duo qilib yuring iloyim. Ana, har bir aytilgan so'zga farishtalar amin deydi. Ikkinchi qizlari siz. Onajonim, bizni 18 ga kirgizib, bitta eshikka chiroyli qilib uzatdingiz. Bergas, oqsitingizga, naningizga, tuzingizga rozi bo'ling onajonim. Bizdan rozi bo'ling. Sizning ham sog'ingiz bormi? Ona yana ekan, yana bitta ekan. Hoy ana. Kamizim ne kadar mı? Yok. Ne geldim. Bunun için arzisiz ona arzisiz. Ake. İş ongen toğlarsız değil mi? Bitti oğul eken siz. Niyetleriz. Ana canım. Daima bahtli bulay. Hiç kaç o göz yüzden yaş döktürmemiz. Kuvanç göz yaşı bulay. Halas. Da halas. Siz yaş görün onu bitti oğul. Cüdeye bir yaş görün.
Yana bitta qizlari bor, adashmasam-a? Abamdan umrlari uzoq bo'lsin. Biz hech kimdan kam qilmaganlar, mana shunday yoshga kirgizdilar. Har bittalarga, hammalarga rahmat deyman. Qizim, bitta yaxshi ko'raman, quching. Kenja toyizlar shekilli bular. Umrlari uzoq bo'lsin. Sizning mehribon onani uzoq yillar davomida duolarini olishga muvaffaq bo'layotgan bir insonni ko'rib turibman. Opa juda ham baxtlisiz. Juda ham. Niyatlaringiz. Onajonimlarning umrlari uzoq bo'lsin. Bizni baxtimizga bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yursinlar. Men hech qachon qaynana demayman. O'zimni onamdan ham mehribonlar. Tanjonlari sog' bo'lsin. Ota-onam yo'qligini hech qachon bilintirmadilar. Juda yaxshi ko'raman. O'ringiz uzoq bo'lsin. Bugun bu xonadonda surpriz ustiga surpriz bo'ladi. Surpriz ustiga surpriz bo'ladi. Madinaxon opa 8-sentyabr qanaqa kun? Qanaqa kun? Men tug'ilgan kunim. Sizni shukrona kuningiz, ha? Bugun sizni shukrona kuningiz bilan qutlab, sizga ham ona, ham ota bo'lib doim yaxshi yomon kuningiz yoningiz turuvchi bir insonlar bor. Kim bular? Razi opam bilan akamlar bo'lsa kerakdi. Nabijon akam, siz uchun atashgan bitta chiroyli sovg'alar bor. Sovg'ani men omonat sizga topshirib qo'yaman hozir. Mana shu guldasta hamda mana shu sovg'a sizni yaqinlaringiz nomlaridan shukrona kuningiz uchun oldindan sovg'a mana. Tabriklaymiz. Hamda qizingiz bor ekanlar. Rayhonaxon. Qanalar? Ismlarini yozib berish kerak emas, ha, Rayhonaxon. Mana mash Rayhonaxonga. Moy. Mana. Uni. Yo'q, yo'q deyapti. Yo'q, deyapti. Umrlari uzoq bo'lsin. Ilohim, tanjonlari sog' bo'lsin, Nafisha akamlar ham, opomlar ham doim hech qachon eslardan chiqarishmaydi. Umrlari uzoq bo'lsin bizni baxtimizga, o'sha yurtlarda eson-omon kelaversin. Katta rahmat. Kutganmiz, kutmaganmiz? Kutmagandim men endi onamlar bilan, onamlarga surpriz qilaylik dedim. Surpriz ichida biz surpriz qilardik shunda sizga. Umringiz uzoq bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Anayni mehribon onadan bitta duo olmoqchiman. Safarlari behatar bo'lsin, Razixonni ham, Nabijonni ham. Sholadan eson-omon kelib olsinlar. Shunchalik qilib hurmat qildilar Alloh. Ularni ham hurmat qilsin bolalar. Bitta duo qiling ona. Farzandlaringiz duo qiling. Farzandlarim ham hammasi qo'shkindan qo'shiq qayrib, umri uzoq, rizqi baland bo'lsin. Shunday verilarim ham. Hammamiz o'z qo'limiz bilan birgalikda o'ylab joylashlik nasib qilsin. Hammasi eri-xotin, kuyovlarim ham, safardagilar ham, safarlari bexatar bo'lsin. Eson-omon kelib olsinlar. Dilmurod ham tanjonlari sog' bo'lsin. Hammalarni umrlari uzoq bo'lsin. Sizlarni ham omadingizni bersin. Ishingizni rivojini bersin. Doim nima niyatingiz bo'lsa, niyatlaringizga yetinglar. Amin. Allohu akbar. Amin, ilohim. Xursandmisiz? Juda xursandman. Qayta-qayta sizni xursand qilishdik. Menga nasib qilsin. Yuzga kirganingizgacha bezor qilib yubora sizni, xudo xohlasa. Shukrona kelersiz, muborak bo'lsin. Ilohim, ilohim. Niyat bildirasizmi? Juda yaxshi ko'radi achalarimni. Bizdan ham ko'p achalarimni yaxshi ko'radi bu. Gapiring. To'g'ri yakiningiz bilan. Rahmat. Yuz yoshlarga kirib yuring.